Doktor Ali rayhon kremi. Mana shu kremni men hatto nevaralarimga ishlatdim. Nevaralarim gripp bo'lganga mana bu yoqlariga, tomoqlariga surkaldi. O'zimni belim qotib qolar edi, belimga surkaldi. Surkaganimizga yaxshi bo'ldi. Hattoki bitta qo'shnimizni kelinoyimizni oyoqlari og'riganga berdim. 2 kun deganga shifosini topib, oyoqlari yaxshi bo'lib yurib ketdilar. Assalomu alaykum, birodarlar. Mana men Fozilova Jamila Abdunaimovnaman, Tojikiston Respublikasidan keldim. Menga shunaqa kasallik bor ediki, hal qilmas edi organizmim. Doktorlarga bordim, ukol dorilar yozishdi, ukol dorilarni oldim. Keyin o'sha yerga menga osma ukol yozishdi, tabletkalar yozishdi. Osma ukolni ham oldim, tabletkasini ham ichdim. Bir hafta, 10 kun kutdim, uncha yaxshi bo'lmadi. Keyin reklamadan, doktor Alichoy reklamadan telefondan ko'rib qolib, adresini so'rab surishtirib keldim. Kelib, mana shu yerdan shu mahsulotlarni olib ichganimga menga 2 kunga bilindi. 2 kunni ichiga meni organizmim yurishib ketib, yaxshi bo'lib, yengil bo'lib, o'z holimga qaytishim bilindi menga. Sumbul shifo degan mana shuni ichdim, bunisini mana garmon, keyin ko'p dorilar berishdi, mana bu balzamni berishdi. Men 2 kunga bildim foydasini. 2 kunga meni organizmim to'xtab qolgan joyidan shunday yurishib ketib, yana oldingi holga qaytdim. Shifosini bildim, judayam yaxshi ekan, shifosini bilasizlar. Mana bu balzamni hattoki nevaralarimga ishlatdim men. Doktor Ali rayhon kremi. Mana shu kremni men hatto nevaralarimga ishlatdim. Bu judayam yaxshi ekan. Nevaralarim gripp bo'lganga mana bu yoqlariga, tomoqlariga surkaldi. O'zimni belim qotib qolar edi, belimga surkaldi. Surkaganimizga yaxshi bo'ldi. Hattoki bitta qo'shnimizni kelinoyimizni oyoqlari og'riganga berdim. Bitta uchta, bittasini berdim. U kishi ham 2 kun deganga shifosini topib, oyoqlari yaxshi bo'lib yurib ketdilar. Hay, marhamat, kelinglar, judayam yaxshi shifobaxsh mahsulotlar. Shifokor ko'rigi bepul, mutlaqo bepul ekan. Hozir bu ko'rik, bu dori darmonlarni hozir men 50%ga menga hisoblab berishdi. Hattoki sovg'a ham qilishar ekan, sovg'asi ham bor ekan. Bitta ikkita dorilarni sovg'a qilib berishyapti. Rahmat. Men tavsiya qilamanki, qayerga bo'lishlaringdan qat'iy nazar, O'zbekistonmi, Tojikistonmi, Qirg'izistonmi, kelinglar, marhamat. Tavsiya qilaman, judayam foydasini bildim, tabiiy mahsulot. Kelinglar, marhamat, bemalol kelib, ko'rikdan o'tib, davolanib, yaxshi bo'lib ketishlaringga men kafolat beraman.